Alaykum, hurmatli Sanjar Avto obunachilari. Hozir man sizlarga o'zimizni mashinalar qayerda joylashganligini birma-bir tushuntirib beraman. Siz agar Dehqon bozor tomondan kelayotgan bo'lsangiz, birinchi kiravurishingizdan keyin 1, 2, 3 навес ostida 283 nomerga kelsangiz, Kia Sportage'larimiz, ikkita Malibu'miz shu yerda turibdi. Agar siz hokimiyat tarafdan kelayotgan bo'lsangiz, bu yoqdagi eshikdan kirganingizdan keyin 1, 2, 3 навес ostida mana shu yerda turibdi. Mana bu yerda to'g'rimizda avtokredit bor edi. Mana shu joyini to'g'risiga kelsanglar, bizning mashinalarimiz turibdi. Kia Sportage ikkita, ikkita Malibu XL, Malibu Premierlarimiz bor. Agar sizlarga shunaqa sifatli mashinalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Sanjar Avtoga murojaat Ne qilaverasizlar. oldu sende? İşlerim sere. Karın aç bo'lsam sotmadi g'urur bilan. Kedini arkası ketdi, как будто asar. Pul topishni yaxshi ko'rish qanday bor talant. Miyda yot, miyda o'ynaydi asab. Ish tushsa telefon urdi, katta bo'lsam sizlab. Akang oyligini doimo pul mazadi. Sat uch qiz man bilan sharni gezadi. O'zini qiynalsin da olaman backstage.